Hammaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, aziz kuzatuvchilar. Bugun 8-sentyabr, Sergeli mashina bozori, Kobalt qatorida biz. Odam normalni, odam yo'q emas, savdolar yaxshi, xudolasa. Kobaltlar narxlari yangi haftada tanishtirib o'tamiz. O'tgan haftada anchagina oshib qolgan edi, bu hafta ham video o'tkazmasdan ko'rsangizlar, sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. 2020-yil Kobalt mexanika, ikkinchi pozitsiya ko'rsataman. Avtomat diskalar qo'yilgan, mokri, GK rangda. GoPro balonlarda, yaxshi balon, benzinda. Gaz yo'q, obilsovkalar qilingan. Probeg 119000. Salonni ko'rsataman. Salon holatlari ham yaxshi. 119000 yurgan. Narxini 10.5 so'rayapman dedilar. Registratorlar qo'yilgan. Zapaskalar joyida. 15 diska balonlar qo'yilgan. Avtomatikdachi. Kraskasini so'raymiz. Kraska bormi aka? Kapot krilosda kraska. Ichlari butun? Nechi pul berasiz? 10.500 yo'q, tekis baravar biz beraman. O'nlarga beraman deyapti. Telefon nomerlarni ko'rsataman. Uy. Mana shu ikkita nomerga telefon qilib kelaverasizlar. O'nlarga nasib bo'lsa bittadi. Ha, hozir bozor edi, telefon qilaman, yo'q aka mana. Kanalimizni yangilab obuna bo'linglar. Har xil narxlardan xudo xolasa ko'rsataman. Like bosish esdan chiqmasin. Rahmat. Tanlashda adashmang. 10 yillik tajribaga ega bo'lgan Sof savdo internet magazini siz uchun sifatli, tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Yuzdagi qora dog'lar, ajinlar, sepkillar, mioma, kista, immunitetning tushib ketishi, semizlik, sochlarni qartaraganda to'kilishi hamda kam quvvatlilik kabi kasalliklarga duch kelishadi. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Akalar, sizlarga navrot qilingan Kobaltdan ko'rsataman. 2015-yil mashina, kraskalari top-toza. Polnish modelatsiya bo'lgan, diskalarga qaranglar. Diskalarni o'zi 1.5 ming turar ekan bunaqa diskalar. Nima diskaligini bilmadim. Вообще zo'r diska ekan. 215, 55, 17 razmer diskalar. Orqa bamper, old bamper, polni restyling bo'lgan, faralar 221 dizayn faralar. Qaranglar, mashinaga mehr zo'r berilgan. Bulish tilna satkalargacha hashi yonadigandan qo'yilgan adashmasan. Polni shumajalatsi, bu yerda ham parolga taqilgan. Mana bu qismlari ham hamma yoqqa mehr berilgan. Salonni ko'rsangizlar, akustika ham qilingan ekan, eshiklarga kolonka, chixol, polik, tarpetkalar. Polni akvaprint 95 ming yurgan, avtomat, tomlar Alcantara, video registrator, bagaj knopka, rul knopka. Orqasini ochish. Kapotgacha shumka aka? Shumka, kapotgacha, bagajigacha shumka bo'lgan. 2015 95 da yurgan. Mana kapotlari ham og'ir bo'lib turibdi. Benzin degan. Avlatlari zo'r. Bilet faralar ham qo'yilgan, karbon bakovoylar qilingan. Oldiga ham faralarga ham mehr berilgan, to'g'ri chiroqlar. Orqa bagajigacha shumka bo'lgan. Adashmasam, sabufer bor demoqchidim, sabufer yo'q ekan orqasida, eshiklarida ekan hamma kolonkasi. 95 ming yurgan ekan, strojni sotaman deyaptilar. Egasidan ekan mashina, mana farlar o'z kamida 150-200 ga qo'ydirasizlar. Bizlar siz qo'ydiraman desizlar. Ijigar pultlari ham bor. Kraskasi toza. Narxini 9.5 aytasiz. 9.5 aka, siz nomingizda chiqsa yana bir simix o'tib beramiz aka. Riksim kelishtirib berasiz chiroyli qilib. Mashina taksi qilinmagan, yozilmagan. Faqat o'zingiz. O'ylayman mashina. Pol mehrda o'zingiz qilganmisan shu narsani? Mehrda berilgan aka. Bir 2000lar, 3000lar. Ha, mehrga ko'p ketgan aka. Tushunarli aka. 9.5 aytamiz, kelishtirib beramiz. Telefon nomeringiz mana shu. 95lik 937 5000. Kimga qiziq bo'lsa, Navorod Kobalt kelishtirib beraman dedilar, aloqaga chiqasizlar. Holatlari vashi zo'r. Bitta buyurasizlar lekin.
Ben orada telefon kılıyım. Best Probek narxiga qiziqqanlarga 2024 Best Probek Cobalt yurmagan. Style variant, orqalar oynalar, laboylar kuydirilgan. Yonog'i la laboy. O'zini Continental diskasida probegi 135 km. Zavoddan magnitofon bilan kelyapti. 1 million 200 to'lov qilingan bunga ham. Bitta kalit. Bitta kalit, bitta pult. Holatlari yangi, Best Probek. ABS ham bo'lsa kerak. Kapot ochiq ekan. Narxini nech pul deganlar taxmin qilinglar. Taxminlaringizni hozir oxirida aytaman. Bu ona ABS bu. Hamma narsasi bu, motor zashnigi ham bu. Nech pul bo'lyapti aka? Best Probek 13400. 13400. Aytilishi? Aytilishi 13400 deyilyapti. Ya'ni kelsa nechta bor, ha? Yaxshi, kelishtirib berasiz. O'z nomingizda chiqqanmi nasib? Ha, o'zim nomimda. Kitadigan necha pul aka sir bo'lmasa? Qilaversin, sizning nomingizdan qilsa gaplashaveramiz. Kelishtirib beramiz, chiroyli qilib. Kelishtirib beramiz. Bo'ldi akajon, telefon nomeringiz? 99 899 9470. 9470 nomeriga telefon qilasizlar. Akajon katta rahmat, bozoringiz bersin. Sog' bo'lasizlar, mana telefon qilib gaplashsangizda bo'ladi. 3400 kami bor. Unaqa vahma qilib tashlamanglar. 13.6, 13.7 deyishdi o'tgan hafta. Mana nasib bo'lsa joyga kelyapti bu haftadan. Bayramni oldin chiqqan, ha? Nomer taqilgan. Nomeri tayyor. Afarmlangan bo'ladi sirasi. Sirasi. Gap yo'q aka, rahmat. Yana sizlarga navrot qilingan tayyor Cobalt'dan ko'rsatishga davom etaman. 2021 yil Cobalt avtomat korobka 4-chi pozitsiya, ko'ringlar. Mashinada gazlar ham bor ekan. Polni navrotlarni o'z video davomida ko'rasizlar, 4-chi pokoleniya. Metan gazlar o'rnatilgan mashinaga. Kraskalari tozami aka? Kapotda kraskasi bor ekan. LED-lar qo'yilgan. 17 diskan adashmasam. 17 bo'lsin diskalar taqilgan. Tomigacha qora qilingan. Tonirovka ruxsati? Pastga deb qo'ygan u. Ha, kam qolgan. Glansli stoykalar qilingan. Mer spesok faralar taqilgan. Metan gaz. Aha. Yana nimalari bor deganlarga? Ha, Jasur Farxodovich Instagram akkauntlari adashmasam eshiklarda. Eshiklarda shunga 4-chi pokoleniya gaz. 107000 tavlasi shina qilingan, registrator, tomlar koja, chiqol, kardinar, krustal richaglar qo'yilgan, 7 deb poliklar qo'yilgan. Polni mers deflektorlar. Saloni shunga qilingan ekan. 4 eshik tomlari shunga qilingan. 2021 probek 107000, narxi necha pul aka? 11800. 11800 kelishtirib berasizmi? Kelishtirib beramiz aka. Xo'sh, navrotlari bor. Navrotlari bor. Shuncha qilingan. Shuncha bo'lgan. 17 diskka. Rasxod yo'qmi? Rasxod yo'q. Ish yo'q. Menga qiziqib telefon qilasizda. Nomerlaringiz o'sha? Ha, o'sha. Nechi yilgida? 93-li 509 3202. Mana shu nomerga telefon qilsa bo'ladi. Naqdmi yoki chekingiz bankdan berasiz? Farqi yo'q, ha? Nechi pulga berasiz? 11 larga bitib qoladimi? 11 ham deb turibmiz agar bo'lsa. 11 yarim atrofida. Xo'p bo'ladi. Hozir ana Instagram va Facebook'ga qo'laman. YouTube kanaldan uzoqlashmanglar, biz yana davom etamiz. 2014 yil Cobalt. 162000 yurgan mexanika korobka. Ko'ringlar. Sergeli mashina bozoridan Cobalt'dan. 205 70 14. Yumshoq ravon diska balonlar taqilgan. Benzin ko'raylik. Qancha deyapti? Narxini so'ramadim mana. 14 ekan. 14 162000 probegda. Kraska qanday ekan? Aychkanda oshdi. Toza kraska. Pultlari bor. Nechi pul narxi aka? Narxi 9300. 9300. Kam bormi? Kelishamiz. Kelishtirib berasiz. Faqat naqdmi? Naqd. Bir qo'l mashina. Yo'q. Rasxod yo'qmi korobka motor? Yo'q, hech qanaqa rasxod yo'q, oladi haydaydi. Haydashga tayyor. Benzin deganmi? Balonlari ham 1 oy bo'lib taqilgan degan. Ha, balonlar yaxshisi. Zitto. Yaxshi. Zitto. Nechi pul qilib berasiz aka? Yaqinroq mas. 9 9 atrofida telefon qilsa bo'ladi, 9 atrofida gaplashaverasiz. Telefon nomer shumi? 99 888 0595.
2014. Kaskas toza dediler. Telefon kılıp yaplaşasınlar. Keyingi Cobalt maşinamız 2021. Avtomat karobka. 4. payısı. Maşina benzinde. Eş. Holati yaxshi, probegi ham 34 ming dedizmi? 34 ming probegi yurgan. Benzin deykan, benzin. Gaz qo'yilmagan. Ha, holati. Hozir bitta eshigini yopib ochamiz. Probeg juda ko'rim. Chipol poliklar qilingan. Nechi pul narxi? Labay? 11.5. 11.5. So'rayapsizlar, kam bor-a? Kelishib beramiz. Telefon nomer 97-729-93-25. 729-93-25. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilasizlar. Kamchilik yo'q, chanaqa asos. Yo'q, yo'q. O'zim bilan mashina. Egasidan. Rahmat aka. Bozorlaringiz bo'lsin. 11.5 kelishtirib, yana qolganini savdolashsizlar bo'ladi. 21 avtomat.